Бисмиллахи рахмани рахим, туугандар. Кичине гарантия жөнүндө айтып кетейин. Мына үйгө өткөн жылы печке жасап бердик ушул мөөрдөн. Булар уже кышты өткүзүп, и анан мынаяка дагы үй салышыптыр, ушул жака деле печке жасап бүттүк. И анан гарантия жөнүндө айтып кетейин. Гарантия кандай болот? Жашоонубузда гарантия жок да. Ушун үчүн, мисалы, мына печка мынанча жыл болот, гарантия берилбейт. Мисалы, устадан стаж суралат: канча жылдык стажың бар и элдер сенден ыраазыбы деп. Мына мыналар уже кыштан өткүзүштү, ыраазы болгондон мынаяка деле печке жасатканы бизди чакырды эле. Ушундай болот. Мисалы, гарантия бербейм, андай болбойт. Мисалы, сүйлөштүкпү, биз жоголуп кетпейбиз, номерлерди беребиз. Печкеде кандайдыр проблема болсо, иншалла, кеңири байланыша бересиңер. Ушундай болот. А так жашоонубузда гарантия жок. Гарантия жөнүндө кичине айтып коюп кетейин дедим. А биз мына жака печкени жасап бүттүк, өткөн жылы мына жака печке жасап бергенбиз. Бисмиллахи рахмани рахим. Очередной печке түгөндү. Араванда Кандай чыгыптыр мына печке, бир көрүп койгула. Совсем турат го. Немецкая система, үч оборот, эки үйдүн ортосунда коюлган печка. Ушундай печкаларга радиатор тыгып, котел тыгып, радиатор улап, отопление кылса деле боло берет. А бул эки үйдүн ортосунда жайлашкан печка. Байланыш номерлери: 559 62 62 42-ге Whatsappтан жазсаңар, очередке жазып, сонун кылып жасап бере алабыз, иншаллах. По образу духовка, чоң листи болот. Үйүнө жылытыштары өтө ташкент болот, иншаллах.